AK Parti yani bugünkü Türkiye Donald. Prezidenti nomzod qilib ko'rsatilgan va umuman prezidentning partiyasi hisoblangan boshqaruvdagi partiya, bilishim bo'yicha parlament saylovlarida ham juda katta joylar, ya'ni ko'pchilik o'rin Boyozga egallagan. doğru. Mana shu AK Parti'de bugun mana prezident Erdo'g'on aytdi, keyingi saylovlarda men qatnashmasligim mumkin degan bir gap aytdi. Shunga shama qilindi eng kamida. Keyin kimdir adliya Şimdi. vazirlari buni raddiya berdi deyishdi. İşte. Mayli, bu endi Turkiyaning ichki ishlari, lekin Türkiye'nin rahbarı bu o'sha mintaqa siyosatiga ham ta'sir qilishini bize tan olishimiz kerak. Mana bugungi Rossiya Ukraina urushi borasida yoki G'arb va Sharq o'rtasida dadil tura oladigan bir bizni qardoshimiz sifatida namoyon bo'lyapti. Shuning uchun shu tomondan bizga bu qiziq. Demak, agar Erdo'g'on keyingi prezidentlik saylovlarida ishtirok etmaydigan bo'lsa, buni istamasa yoki va hokazo, boshqa yetakchi bormi o'zi bu partiyada tarafdorlar orasida taniqliroq bo'lgan, ya'ni mana shunday hali anaqasi bilan ambitsiyalari bilan yoki Turkiyani o'zini mustaqil siyosati bo'ladi degan, endi qanchalik u deylik to'g'ri amalga oshdi yoki kamchiliklar bo'ldi va hokazo, lekin boshqa bir yetakchi bormi Erdo'g'on partiyasi va uning tarafdorlari orasida? Ha. Garip Hoca, bilirsin mi? Bu savol Türkiye'de çok köp muhakeme boyutan savol keyingi paytlarda. Ahri 2 yılda aynısı. Muhalif partiyalardan, muhalif hoşça medyadan, yok ki yandaş medya ham değişti bir yerde. Yani muhalifden başka ham medyalarda, matbuatta çok köp tartışı etken savol. Yani ne için 80 milyonluk devlette fakat bir kişiye harap kalış gerek degen. Hatta hoşça dindar katlam değilik. AK Parti yani Erdoğan'a juda ham yon bosadigan guruhlar ichida ham keyingi paytlarda yani aholi ichida ham keyingi paytlarda faqat Erdoğan mı devam etish kerak degan juda tortishuvli bahslar paydo bo'lgan. Yani to'g'ri men Erdoğan'a ovoz berganman, uni qo'llab-quvvatlaganman. Lekin mamlakatimdagi keyingi iqtisodiy ahvoldan va ketayotgan siyosiy ahvoldan noroziman, yani muhofazakor qatlamda ham hatto Erdo'g'onga nisbatan norozi kayfiyatlar uyg'ongan. Ya'ni faqat davlat bir kishiga qarab qolish kerak emas degan kayfiyat bor. To'g'ri, savolga qaytadigan bo'lsak, keyingi paytlarda agar Erdo'g'on ketsa yoki undan boshqa nima bo'ladigan bo'lsa, nomzod ko'rinadigan bo'lsa, unga ovoz bera olamizmi? Yangi boshqa bir o'sha Erdo'g'onga o'xshagan kuchli yoki davlat ni yurg'iza oladigan bir vakilga ovoz berishimiz mumkinmi degan savollar juda ko'p beriladi. Lekin asosiy elita tarafidan, ya'ni o'sha ziyolilar tarafidan, Turkiyadagi ziyolilar tarafidan tanqid qilinayotgan masala shu: 80 million aholi ichidan eng kamida 80 ta prezident bo'lishga vakolatiga ega bo'lishga, o'shanday iste'dodga ega bo'lgan kishi bo'lishi kerak degan va matbuotda ko'rinish kerak degan. Bu o'sha matbuotga ko'rsatmayotgan ham aslida AK Parti, ya'ni hukmron partiyaning ojizligi degan analiz bor, ya'ni tahlil bor. Aslida Turkiyada bunday kishilar bor, lekin hukmron partiya tarafidan ularga yoki yo'l berilmaydi, yoki ular bostiriladi, yoki ularni qaysidir boshqa qanday bir yo'llar bilan xalqqa ko'rsatmaslikka harakat qiladi degan qarash bor. Ya'ni asosiy o'sha elita va ziyolilar tarafidan juda ham ko'p. Yani lekin bu ikkinchi masala, Turkiya ya'ni demokratik, ya'ni yarim demokratik davlat deydigan bo'lgan taqdirimizda ham Turkiyadagi mana shu kayfiyat yo'qolishi kerak. Ya'ni faqat bir kishiga qarab qolgan davlat bu siyosiy tarafdan ojiz yoki iqtisodiy tarafdan ojiz degan kayfiyat ko'tarilgan hozir. Va juda ko'p muhokama bo'layotgan savol. Ya'ni demokratik davlatlarda hech qachon faqat bir kishiga qarab qolish kerak emas. Ya'ni boshqa vakillar chiqishi kerak, har doim bo'lish kerak. Eng kamida 5 ta o'sha qarshi vakil bo'lish kerak, ya'ni muxolif vakil bo'lish kerak degan. Lekin buni aytish kerak, yana bir narsa bor, agar buni qanday ifoda qilish mumkin? Har qanday odam baribir biologik, ya'ni vaqti, yoshi bir joyga kelganda ishni olib borib bo'lolmay qolishi mumkin. Masalan, buni Amerikada ko'ryapmiz hozir. Amerikada o'sha Joe Bidenning, hatto biz darsda, kechagi safar darsda biroz hazil nimasida ham aytib o'tdi ustozimiz, agar Joe Bidenni robot deb e'lon qilsa ham
shoshmayman deyapti. Ya'ni balkim u robot yaratilgandir. Balkim ketmasligi mumkin degan. Chunki 82 yoshdan oshdi va haligacha davlat Amerikada nihoyatda ko'p tortishyapti masalan. Va dunyo siyosatida ham ortiq va keyingi qariyalarga qoldi siyosat degan qarash bor. Va Turkiyada juda dinamik davlat va Turkiya keyingi paytlarda Turkiyadagi o'sha qatlamlarda bu narsaga vakil topilishi kerak. Ya'ni Erdo'g'onning o'rniga boshqa kelishi mumkin degan kayfiyat bor. Bilmayman lekin qanday davom etadi. Lekin o'sha Akram Imomo'g'li yana bir qancha yoshlardan kelib chiqayotgan nimalar bor. Ular ko'p ham tilga olinmaydi lekin muxolif bo'lishi mumkin. Prezidentlik o'sha keyingi saylov prezident saylovida ham ko'rdik. 2-3 kishi mana shunday vakolatga ega ekanligini ko'rsatdi. Ya'ni bu o'sha sir prezident saylovlariga yakdil bir o'sha saylovlar kampaniyalari kelgan paytda bo'rtib chiqadi degan nimadaman, fikrdaman yani Turkiyada bunday shaxslar. Rahmat. Fazlaka endi boyaga aytib ketganimiz Turkiya razvedkasi haqida. Ya'ni bugungi kunda chunki bunga e'tibor nega bugun qiziqish paydo bo'lib qoldi odamlarda? Bu o'sha yaqin sharqdagi vaziyat bilan bevosita bog'liq. O'zi umuman yaqin sharq biz uchun yaqin sharq deb hozir aytyapmiz. O'zi aslida Turkiya uchun u shimolida ham, janubida ham hozir shunday vaziyatki, uning razvedka xizmati qanday ishlayotgani ko'p narsani hal qilib qo'yishi mumkin, chunki so'nggi vaqtlarda josuslar qo'lga olindi deb xabarlar chiqdi Turkiya matbuotida juda yam ko'p. Mana demak, mana shu mavzuda sizning fikrlaringiz. G'arb xo'jaki, bilasiz o'sha urushlar eng birinchi navbatda bizda o'sha tilimiz bilan aytganda razvedka ma'lumotlarga asoslanadi. Ya'ni har qanday urush ham, tinchlik ham, boshqa davlatlardagi o'sha bo'layotgan muhokamalar ham keyingi paytlarda o'sha 11 sentyabr deylik, o'sha Amerikadagi qora kun deyishadi. 11 sentyabrdan keyingi bu razvedka haqida nihoyatda Amerikaning o'zida ham juda kuchli tahlillar, juda kuchli analizlar olib borildi va o'sha paytda razvedkadan kelgan ma'lumotlarga e'tibor qilinmaganligi bunga sabab bo'lganligi haqida juda ko'p tortishuvlar bo'ldi. O'shada Amerikada CIA'da va FBI'da o'zgarishlar bo'ldi, ichki o'zgarishlar va strukturalarda o'zgarishlar bo'ldi. Lekin istaysizmi yo'qmi razvedkada har doim razvedka ma'lumotlarini berishda o'sha davlat ichidagi strukturalar bir-biridan xabarlarni qizg'anishadi. Buning bir qancha sabablari bor. Balkim mana shunday sabablar bo'lishi mumkin. Lekin Turkiya razvedkasi bu hududda eng kuchli rivojlangan razvedkalardan biri. Lekin shunga qaramasdan ba'zi joylarda, ba'zi nuqtalarda ojizliklarni ko'rish mumkin. Ya'ni bu yerda istihbarot deyishadi. İstihbarot bu yerga qanday qaradi? Nima uchun bu oldindan xabar olinmadi degan juda to'g'ri savol qo'yiladi ba'zan. Lekin bu ikkita savolni yana o'rtaga tashlaydi. Bu aslida razvedka xizmatining o'zining harakatimi yoki haqiqatan razvedka buni bilmay qoldimi? Mana shu savol juda katta o'rtaga tashlandi va juda ko'p katta tortishuvlarga sabab bo'ladi. Endi Turkiya razvedkasi ba'zi joylarda ojiz. Chunki haqiqatan ham hozirgi bo'layotgan o'sha biz yaqin sharq deymiz, o'sha yaqin sharqda bo'layotgan ya'ni Turkiyada O'rta Doğu deyishadi, yani O'rta Sharqda bo'layotgan vaziyat, Falastinda bo'layotgan va Isroil bilan bo'layotgan to'qnashuvda aslida bu hududning katta kuchlar tarafidan qaytadan bo'linib olinayotgani protsessini jarayonini ko'rishimiz mumkin. Xuddi mana shu nuqtada Turkiya razvedkasini ham u yerda amaliyotlarni ko'rish mumkin va bir qancha joylarda ko'rdik ham va Turkiya ham o'zi uchun u yerdan joy ajratmoqchi va shuning uchun ham ba'zan Isroil bilan bu yerda turib gapiradi, lekin Isroil bilan jiddiy munozaralari bor va jiddiy ba'zi joylar juda jiddiy kelishuvlari bor. Chunki razvedka asoslari ba'zi bir joylarda ikkala davlatning bu hududlarda eng demokratik davlatlar Isroil va Turkiya bo'lganligi uchun bu ikkala davlatning o'rtasida nihoyatda jiddiy razvedka almashinuvlar mexanizmlari bor. Mana shu joydan ikkala davlat ham ayniqsa Turkiya ba'zan ojizlik qiladi. Bundan 2-3 hafta oldin o'sha Iroq hududlarida bir qancha askarlar qurbon berildi. Ya ular tog'da edi va o'sha yerda Turkiya chegaralarini himoya qilish uchun harakat qilishayotgan edi. Lekin u
Ularning halok bo'lishi Turkiyada o'sha razvedka ma'lumotlari bo'yicha, razvedka xizmati bo'yicha yana muammolarni chiqardi. Ya'ni nima uchun? Qanday harbiy razvedka nihoyat eng rivojlangan razvedkalar ichida eng rivojlangan razvedkasidir. Bundan qanday xabar olinmay qoldi yoki nima uchun bexabar bo'lib qoldi degan. Lekin bu esa Turkiya uchun aslida signal. Ba'zi davlatlar tarafidan Turkiyaning qayerlardadir bo'lishni istamaydigan davlatlar tarafidan Turkiya uchun signal. Ya'ni men senga istagan paytimda, istagan joyda hujum qilishim mumkin degan signal. Mana shu taraflardan Turkiyaning ba'zi joylarda razvedkalarda kuchli bo'lganda ham ojizlik hissini ko'rsatish strukturasini ko'rish mumkin. Ya'ni Turkiya razvedkasi tabiiyki. Va keyingi paytda albatta bu razvedka aslida qanday bo'lishi kerak? O'zgarish kerakmi yo'qmi degan juda katta savol bor. Dunyo razvedka xizmatlarida yoki dunyo davlatlarining hammasida, milliy davlatlarning hammasida shu savol bor. Chunki ortiq kiber razvedka to'planayotgan, ya'ni kiber ya'ni ommaviy axborot vositalaridan to'planayotgan xabarlar juda ko'p narsani ochib beryapti. İstemeyen holda juda ko'p insonlar razvedka xizmatlariga xizmat qilyapti. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda bu alohida davlatlar ishlab chiqqan o'zining razvedka xizmatlari bor. Ba'zi razvedka xizmatlari ba'zi davlatlar bilan ishlab chiqishgan buni kuchi yetmaganligi uchun va o'shanda o'zining personallari bo'lmagani uchun. Ba'zan esa Turkiyada ham shunday vaziyatni ko'rish mumkin. Ba'zi nimalar, jihozlar, ba'zi personallar va ba'zi programmalar boshqa davlatlar bilan birga yaratilgan yoki o'sha davlatlardan sotib olingan. Bu esa har doim shubha uyg'otadigan muhit. Va shuning uchun keyingi paytlarda bu narsaga juda ham jiddiy e'tibor berilyapti. Ya'ni lekin bu borada Turk razvedkasi, Turkiyaning o'sha geopolitik joylashuv nuqtai nazaridan ham Turkiya bunga majbur. Turkiya har doim 24 soat uyg'oq turishga va 7-24 soat razvedkaning harakatda bo'lishiga mas'ul davlat. Va bu atrofdagi davlatlar uchun ham kuch beradi. Aslida Turkiyaning g'alati, Turkiya tarixda g'alati bir jarayon bor. Ya'ni tarixiy bir g'alatilik bor. Turkiya 30-yinchi yillarda o'sha Gitler natsistlar harakatidan qo'rqmagan. Ya'ni undan xavotir olmagan davlat. Italiyadan ko'proq xavotir olgan. Chunki Mussolini o'sha fashizm harakati Akdeniz deyishadi bu yerda. O'sha Oq dengiz tarafdan Turkiyaga qarshi harakatlari kuchayib ketishidan xavotirga düşkan davlar. 40-yinchi yillarda esa ikkinchi jahon urushida esa nihoyatda juda neytrallikni saqlab qolgan, juda bosim ostida neytrallikni saqlab qolgan davlat. 60-yinchi yillarga kelganda esa o'sha Sovet Ittifoqi bilan bo'layotgan muammolarda g'arbga suyangan davlar. 90-yinchi yillarda esa o'zini ochishga harakat qilgan davlat. Va ayni paytga kelib esa o'zining atrofidagi davlatlar uchun model davlat darajasi ko'tarilayotgan davlat. Mana shu jihatdan ham Turkiya nuqtai nazaridan razvedka nihoyatda jiddiy ishlash kerak va keyingi paytda o'sha yangi tashqi ishlar vazirini razvedkadan kelganligini ham buning katta ahamiyati bor. Va demakki Turkiyaning bu borada ma'lum to'plagan, o'zining qo'lida to'plagan xulosalari bor va xulosalarga ko'ra harakat qilyapti. Buni nimada ko'rish mumkin? Yana bitta kichkina nima o'sha Amerika bosh vaziri Blinken kelganda ham Turkiyaning tashqi ishlar vaziri uni qanday kutib olayotganligi manzarasida ham juda ko'p tahlillar, analizlar berish mumkin. Ya'ni Turkiyaning qo'lida kam ma'lumotga ega emas, hatto o'sha kuchli Amerikaning ham ba'zi tizzasini orqasidan uradigan ba'zi ma'lumotlarga ega. Yani Turkiya razvedkasi bu borada ancha kuchaygan deyish mumkin. Bugün Türkiye bilen hesaplaşıyorken öylesek demek bu Albatta. bejizge yemez. Ve biz yani Masala mana shu yerda. bir narsan işonç bilen ayetçimiz mümkün ki Türkiye ham özünü Türkiye Devletler Teşkilatı da hatırcam kıskaladı. Demek Türkiye Devletler Teşkilatı bu rojlanışke mahkum bolgan, rojlanış şart bolgan teşkilatlardan biri.